Yo'qolish girdog'iga berib qolgan yo'pirmoqsizlar. Nurg'unlar buni qilishni uqmaysizlar. Amaliyotda buni qilish intayin oson. Unda xos ketdik. 1 kilogram. Tuxum 13 dal, podafın 20 gram. Aldı bilan xemirimizniki o'ttirni ichib olamiz. Undan keyin podani sevib olamiz. Yaxshi aralashtirib olamiz. Ondan tuxumimizni to'kamiz. Mushu tuxum bilan xemir yig'iramiz. Bu sazımız pek asanmış. Öylerde qilib yanglar ajoyib peyzajimi og'ziga kirsilam erib ketadi masanlar. Xemirmi tayyor bo'lib bo'ldi mana. Tuxumdilam jug'agandan keyin shunda azra qo'linglarga chap tushdi, lekin hech qisi yo'q, ha. Uni sepib turib, xemirni pishirib olamiz hozir. Endi buni 15 minut tindirib olamiz. Xemirimiz tinib tayyor bo'ldi. Endi ma xemirimizni to'kib bo'lamiz. Endi xemirimizni zo'l qilib olamiz. Endi xemirimizni 10 minut tindiramiz. Mana xemirimiz tinib tayyor bo'libdi. Endi buni nipis qilib yayimiz no'g'chimiz bilan. Mening filmlarimni yoqtirgan bo'lsanglar, meni qo'shib olishni unutib qolmanglar va yuraklaringlarni aymay besib qo'yinglar. Andan Pilon rayoniga yozib qo'yinglar. Ya'ni nimalarni o'rganganlar bor, men sizlarga o'rgatib o'taman. Mana xemirimizdan qirinib biz vaqay mushunda holatda bo'lib bo'ldi, ha. Xemirimiz yeyib bo'ldi. O'tirdim bir qatlab olamiz, andan yana bir qatlaymiz. Endi menda qiyiqchidan birini tayyor qilib olamiz, andan kesamiz. Endi kesib olgan xemirimizni mana shunday yugaymiz. Mushu yetliq tayyorlik qilish uchun sonzi o'rganadigan qizlar bo'lsa va do'kon ichayotgan do'kondorlar bo'lsin, davomli mushu sonzi turidan o'qish tarbiyalayapmiz. Sonzi turimizni bo'lsa 3 kunlik, 7 kunlik deb mushta qisqa muddat ichida 0 saviyadagilarni mushu sonzi turini o'rgatib chiqara olamiz. Tez suratda pishirib olmasangiz, mana xemir beknipis bo'lganlik uchun ishni qizdirib oldi. Tayyor qilgan sonzimizni mana shunday qisib olamiz. Mana bu sanzımızmı muzlab tayyor bo'libdi. Endi ustiga tanfullarni mushundaq chechib, hamma yeriga tash qilib, dasxallarga tizsanglar, intayin ko'rkam ham yesa lazzatli chiqadi.